bolanga qaramaysanmi, quyosh tegdi, nima qilib ushlab o'tiribsan? Ishonmasang, mana yuringlarni tekshirtiraylik dedim. Desam, unda dedi, bolani otib yuborchi o'zingniki bo'lmasa dedi. Bo'lmasa dedi, mana shu dedi, hamma jinoyatlaring uchun javob berasan. Voy, qiychu, to'polon bo'lib ketdi. Bo'ldi, men aytdim, bola meniki emas dedim. Ko'rsang, bolachani ko'zlari katta-katta bo'lib oldinga chiqib ketdi. Ketdi yur. Ketdikmi? Uyga olib borib tashla meni. Tadbirga bormaymiz. Yo, bormaymiz. Yomon kayfiyatim buzildi hozir. Hech narsa ko'nglimga sig'mayapti. Ha, nima bo'ldi? Chorsuda anu timmi tegida turdim. Bitta yosh kelin keldi, qo'lida 4 ta sumka, chaqaloq bolasi qo'lida. Keneyi deb shu bolam ushlab turing, shunday magazindan kasha olib chiqib olay dedi. Bo'pti dedim. Bolachani ushlasa qarab turdim, do'm boqqina bir chiroyli bolacha ekan. Hech kelavermaydi-da. Bu yoqda men tadbirga shoshib yotibman. Seni telefoningni ham ola olmadim telefon qilganingda. Hali bolasi yig'lashga tushdi, uzi yarim soat bo'lyapti, kelmaydi. Atrofdagi odamlar menga kelib, bolangga qaramaysanmi, quyosh tegdi, nima qilib ushlab o'tiribsan? Bugun kun issiq bo'ldi, men aytdim, bola meniki emas dedim. Onasi kelmayapti, men просто qarab turibman desam, voy, yolg'on gapiryapti, odam o'g'risi ekan, bolasi o'ziniki emas ekan, bola o'g'risi ekan qilib, sudra-sudra qilib, voy, qiychuv bo'lib ketdi, bitta xonaga olib kirishdi. Keyin menga hali savol-javob qilib, bola kimniki dedim, meniki emas dedim, hamma narsani aytib berdim, voy, meniki emas bola dedim. Ishonmasang, mana yuringlarni tekshirtiraylik dedim. Desam, unda dedi, bolani otib yuborchi o'zingniki bo'lmasa dedi. Jin nima? Men aytdim, qara qilib tirik bolani otib yuboraman deb o'ylab gapiryapsizmi dedi. Meniki emas bola dedim. Keyin chaqaloqmi de yechdi-da, yo'rgagini yechib bunday qarudi. Tegidan oq selofanda unga o'xshagan narsa chiqdi. Ha, dedi. Qilg'ilini qilib dedi, anaqa dedi, jinoyatchi dedi, nimayini yashirib qo'ydim buni bolani tiyiga dedi. Yo'rgak. Men aytdim, "O, meniki emas" dedim. Tuhmat qilma dedim. Hali shuning uchun ham javob berasan dedim. Desam, "Yo'q, uyidi, buyidi, unda dedi, bolani bir bo'g'ichi dedi. Bo'lmasa dedi, mana shu dedi, hamma jinoyatlaring uchun javob berasan." Voy, qiychu, to'polon bo'lib ketdi. Bironta odam tushunmaydi-da, yo bironta odam aytmaydi, to'xtanglar, balki bu ayol to'g'ri gapirayotgandir demaydi-da birontasi. Keyin oxiri qarasam, anaqaga qolib ketyapman tuhmatga. Haligi bolachani, xudo o'zing kechirgin dedim-da. Shunday tomog'idan ushlab bor kuchim bilan bo'g'udim. Ko'rsang, bolachani ko'zlari katta-katta bo'lib oldinga chiqib ketdi. Keyin og'zlaridan ko'pik chiqib, g'alati bo'lib pitirlab o'lib qoldi. Voy, shunaqa ishlar qilib qo'ydim, boqadi. Endi nima bo'ladi? Keyinchi. Keyinmi? Cho'chib uyg'onsam tushim ekan. Sen, nima bo'laman bizga? Chaqaloq, boqadir hozir.